assalomu alaykum bugun sizlar bilan fond bozorida investitsiya qilish to'g'risida gaplashib o'tamiz endi bu yerda e, bugungi misolimizda sizlar bilan amerika fond bozori to'g'risida gaplashamiz lekin albatta bu e, uslubni siz boshqa bozorlarda ham qilib ko'rsangiz bo'ladi albatta ya'ni boshqa fond bozorlarida ham xuddi shu videoda ko'rsatilgan ma'lumotlarni katta qismi bir xil bo'laveradi e, lekin biz endi asosan ma'lumotlar ko'p bo'lganligi uchun platformalar qulay bo'lganligi uchun amerika fond bozorini tanlab sizlarga ko'rsatyapman va bunda o'sha fond bozorida investitsiya qilishlikni sodda uslubda sizlarga tushunchasini bermoqchiman ko'p o'rinlarda investitsiya qilishlik to'g'risida gapirib o'tdik yana boshqa narsalarni o'tdik lekin sizlarga o'sha investitsiya qilishlikda qaysi uslubdan foydalanidik qanday qilinadi shu narsalarni hech bo'lmaganda ozgina bo'lsada ko'rsatib o'tmoqchiman bugun bunda bizga kerak bo'ladigan narsalar o'sha nimaga investitsiya qilishlik to'g'risida bo'ladi birinchisi bu o'sha murakkab foiz tushunchasini sizlarga ko'rsatib berishlik va undan keyingisi bu biz kompaniya aksiyalarini qayerdan topishimiz mumkin ana yani, o'sha narsalar to'g'risida bo'ladi va undan keyin portfel qanday yaratilinadi va o'sha portfelni qanday qilib biz ıı, test qilishligimiz mumkin shular to'g'risida sizlar bilan gaplashib chiqamiz hop birinchi navbatda investitsiya qilishlikda sizlarga aytadigan bo'lsak mana birinchi bu yerda sizlarga o'sha şey, amerikani mana investor nuqta gov ya'ni rasmiy veb saytidan ko'rishligingiz mumkin bo'ladi bu yerda nimani biz bilib olishligimiz mumkin ya'ni ıı, biz albatta treyder bo'lmasak ham o'zi fond bozorlariga investitsiya qiladigan bo'lsak pulimizni o'sha şey, inflyatsiyadan saqlagan holatda saqlagan holatda qanday qilib o'stirishimiz mumkin shu narsalarni hisoblash uchun tayyor kalkulyatsiya bor shu narsada sizlarga визуальный o'sha gapirilayotgan ma'lumotimni vizualны ko'rsatish maqsadida shu narsani ochib ko'rsataman mana bu aytib o'tganimdek amerikani rasmiy veb saytidan qilinayotgan kalkulyatsiya ya'ni bu hech qanaqangi bir ıı, o'rtada noto'g'ri kalkulyatsiya qilishga hisoblash bo'lmaydi keling misol uchun bu yerda o'n ming dollarni misol qilib keltiramiz chunki ko'p oilalarda o'n ming dollar investitsiya qilishlik imkoniyati bo'ladi o'zi investitsiya qilmoqchi bo'lgan odamda o'n ming min min e, min dollar bo'ladi agar o'n ming dollar bo'lmasa hali demak ular hali jamg'armasini to'plamagan bo'ladi shuning uchun o'n ming dollardan misol qilib keltiryapman endi ming dollar ham bo'ladi bu shaxsiy investitsion mablag'lar bo'lishligi mumkin lekin biz o'sha oilaviy mablag'larni hisoblashlik uchun bu yerda o'sha o'n mingdan boshladim va o'n ming nimaga undan katta kört emas kattaroq desangizlar ham bo'ladi albatta sababi 10 ming yoki aytaylik misol uchun yigirma ming dollarga siz o'zbekistonda deyarli biror bir mulk ola olmaysiz. endi mashina oladigan bo'lsangiz mashina qaysidir ma'noda bu mulk hisoblanmaydi ya'ni aytaylik misol uchun jentarani olib qo'ydingiz 10 yildan keyin jenterani narxi misol uchun besh barobar ko'tarilib ketmasligi mumkin yoki 20 yildan keyin наоборот narxi tushib chirib ketishi ham mumkin mashina. shuning uchun mashinani hisobga olmaymiz misol uchun ko'pchilik bizda xalqimizda shunaqa narsa bor edi qiz farzandi turmushga chiqishidan oldin unga tilla taqinchoq olib berishadi bu uning uchun o'zi taqib ko'chaga chiqishligi uchun emas uning uchun mulk hisobida bo'ladi mulk bo'lib qolsin shu deydi shu maqsadda tilla tillaga investitsiya qilish bizni xalqimizda bor faqat buni odamlar moliyaviy tarafdan moliyaviy savodxonlik tarafdan biz moliyaviy savodxonligimiz yo'q deydi lekin xalqimizda shu narsalar balki singib ketgan joylari bor keyingisi uyga keladigan bo'lsak uy endi bilasizlar qimmat uylarni narxi misol uchun hozir toshkentda bilmayman yigirma ming dollarga deyarli uy olish bilmayman imkonsiz bo'lishi mumkin toshkent shahrida sal chekkaroq hududga o'tsa balki bordir bir xonali uylarda lekin yigirma ming dollarga uy olib bo'lmaydi shuning uchun uy olishga imkoniyatimiz yo'q mashina olishga misol uchun arzimaydi aytib o'tganimdek o'n yildan keyingi bu investitsiyangizni o'n yil uchun qilayotgan bo'lsangiz va yana boshqa narsalarga ham investitsiya olmaysiz shuni endi misol uchun fond bozoriga kiritamiz va keling oyligimizdan yana ho'p agarda er xotin bo'ladigan bo'lsa yuz dollardan tashasa ham oyiga ikki yuz dollardan kontributsiya qilib bora oladi ya'ni investitsiyasiga qo'shib boraish mumkin jamg'armasiga va buni o'n yil deylik yoki bo'lmasam yigirma yil deylik nimaga yigirma yil yosh oila bo'ladigan bo'lsa aytaylik o'sha oila qurgandan keyin qanchadir muddatdan keyin bir ikki yildan keyin o'sha jamg'armani paydo qilsa o'sha nima uchun biror o'sha farzandi dunyoga kelgandan keyin ular uchun kelajak uchun investitsiya qilib qo'yishni Köpçülük mana mesela için Uh, farzandlarini o'qishini o'sha uh, kontraktga kirib qoladigan bo'lsa kontraktga pul topolmay qoladi yoki bo'lmasam uh, chet elga o'qishga jo'natmoqchi bo'lsa uh, chet elda o'qishlari qimmat bo'ladi yoki bo'lmasam uh, uh, ularni o'zbekistonda grantda o'qishni bitirib chiqqandan keyin baribir biznes qilmoqchi bo'lsa yoki nimadir qilmoqchi bo'lsa ularga kapital kerak bo'ladi ana shu holatda farzandlari uchun boshlang'ich uh, o'sha bir necha yillar oldin investitsiya qilib qo'yadigan bo'lsa u zo'r bo'ladi yigirma yilda oldik o'sha farzandi dunyoga kelgandan keyin investitsiya qilib qo'yadigan bo'lsa va estimated interest rate bu yerda ya'ni kutilayotgan foyda qancha bo'lishi kerak keling bu yerda olamiz e, yigirma foiz o'rtacha e, sp besh yuz indeksi e, yigirma yillikda de oladigan bo'lsangiz o'n sakkiz foiz atrofida bo'ladi va o'sha sp besh yuz holatida agarda e, biz qanaqadir hmm, bir portfel tuzadigan bo'lsak o'rtacha yigirma foiz deb olyapman undan yuqori bo'lgan holatlari yani, ham bor shuning e, uchun yigirmani oldim va buni kalkulat qiladigan bo'lsak mana bu yerda bizga hozir grafikni chiqarib beradi <coughs> mana bu yerda ko'rishligimiz mumkin bu ertakka o'xshab tuyulishligi mumkin albatta chunki mana bu yerda ko'rib turibsiz birinchi yili deyalik hech narsa bo'lmaydi mana umumiy holatda mana oxiriga olib keladigan bo'lsam 20 yilda 20 yilda siz umumiy miqdorda o'sha oylingiz bilan bozorga 68 sakkiz ming dollar investitsiya qilasiz o'sha oyiga 200 dollardan berishingiz boshidagi 20 ming dollar va sizni sizni yigirma yildan keyingi portfelingizni natijasi bir million dollar atrofida bo'lyapti bir million dollardan ham balandroq bo'lyapti va keling misol uchun buni yana ham reallikka yaqinroq qilaylikda mana buni ham yigirma qilmaylik o'n yetti qilaylik va buni ko'ramiz misol uchun qancha bo'lishi mumkinligini mana o'sha yigirmani o'n yetti qilganimiz uchun uch üç foizni ko'ryapsizlarmi uch foizni o'zgarishi hisobiga mana endi yetti yuz yetmish ming dollarga tushib qoldi bir million ikki yuz mingdan yetti yuz yetmish mingga bu ya'ni o'rtadagi tafovut hozir besh yuz ming dollar bo'lyapti o'sha uch foizni anaqasi va bu nimani bildiradi yiliga sizni shu portfelingiz o'sib borishi o'n yetti foiz atigi o'n yetti foiz kimdirlar oyiga o'n foizne so'rashadi natijani ya'ni men shu fond bozoriga pul tiksam aytaylik oyiga oh, o'n foiz yigirma foiz daromad topaman topsa bo'ladi lekin albatta bu qiyin lekin mana biz eng eng uh, konservativ bo'lgan holatda eng risk past bo'lgan holatda o'n yetti foizdan hisoblaganimizda ham ya'ni pulimiz yo'q bo'lib ketish xavfi anchagina kamroq anchagina kamroq xuddi uyga investitsiya qilganingizdek ya'ni uy ham odatda misol uchun qo'pol bo'lsa ham o'sha portillab ketmasa yoki bo'lmasam bir yer qimirlab yo'q bo'lib ketmasa uy odatda yo'q bo'lib ketmaydi snosga tushmasa yoki bo'lmasam shu sababdan uy ham qaysidir ma'noda ancha mustahkam investitsiya hisoblanadi va fond bozoridagi mana bu investitsiyagizni ham mana shu holatda eng riskga past bo'lgan holatda ko'radigan bo'lsak yigirma yilda siz oltmish sakkiz ming dollar kiritadigan bo'lsangiz yetti yuz ming dollardan oshiq puliniz bo'ladi va keling mayli buni besh yuz ming dollar ham deylik yigirma yilda siz farzandlaringizga bu degani farzandlaringizga besh yuz ming dollar investitsiya e, kapital tashlab keta olasiz degan endi birga bo'ladigan bo'lsangiz yana ham yaxshi ya'ni yosh oilalar uchun ham bu undan tashqari o'sha şey, yoshi kattalar uchun ham o'zini farzandlari uchun kelajagi uchun hamma baribir qayg'uradi harakat qiladi shu narsani sodda uslubda ham passiv holatda ya'ni har kuni kompyuterni oldingda o'tirib olib nimadsa bo'ladi tred qilmasdan ham qilsangiz bo'ladigan natija lekin yigirma yil aytib o'tganimdek farzandlaringiz ancha yoshga misol uchun yangi tug'ilgan chaqaloqdan o'sha o'smirlik davriga yetib boradigan davr bo'ladi o'n yil qiladigan bo'lsangizchi keling bitta o'n yilni ko'ramiz keyin boshqa bo'limlarga o'tamiz albatta kamroq chiqadi o'n yilda ham mana o'n yilda endi ancha kamroq bo'ldi siz o'n yil davomida qirq to'rt ming dollar investitsiya kiritar ekansiz qirq to'rt ming dollar investitsiya kiritasiz va bir yuz ellik ming dollar siz o'n yil ichida o'sha pulingizni o'stirib borgan bo'lasiz ya'ni kimdirlar bunaqa jamg'armasini shunchaki bankda to'plashligi mumkin yoki kimdirlar o'sha buvisiga onasiga berib qo'yishi mumkin o'sha puliz o'n yil davomida o'shunaqa qilib to'plasangiz qirq to'rt ming dollar bo'lishi mumkin lekin xuddi shu holatda riski past bo'lgan holatda ham shuni investitsiya qiladigan bo'lsangiz bir yuz ellik ming dollarga yaqin bo'larkan endi keling boshqa etaplarga o'tamiz investitsiya to'g'risida yana sizlarga aytadigan narsalarim keyingi narsa bu finviz veb sayti hisoblanadi finviz veb saytidagi skriner va mana shu skriner orqali biz o'zimizga yoqtirgan kompaniyalarni bitta anaqa qilsak bo'ladi ya'ni portfel qilib olishligimiz mumkin bo'ladi mana bu yerga kiradigan bo'lsak bu yerda mana biz o'zimizga kerakli bo'lgan aksiyani topishligimiz uchun har xil kriteriyalarni berishligimiz mumkin mana usa ya'ni amerika aksiyalari bo'lishligi kerak ho'p keyingisi bizga narxi ya'ni bizga arzon aksiya kerak ну iloji bo'lsa qimmat aksiyalar ham bo'lsin shuning uchun keling o'n dollardan qimmat bo'lgan aksiyalarni belgilaymiz o'n dollardan qimmat bo'lishligi kerak hop industries ya'ni sanoatini bizaga qizig'i yo'q lekin bizaga qiziq bo'lgan tarafi bu institutional ownership ya'ni katta katta -katt institutsiyalar bunga investitsiya qilgan bo'lishligi kerak misol uchun mana shuni hop undermas biz over qilishligimiz kerak чтобы bu narsa o'ta волатилс bo'lmasligi kerak narxi juda tez o'zgarib odamni yuragini xavf qiradigan qilmaslig kerak shuning uchun keling ellik foizdan tepa qilamiz va buni bu yerda kamgina qoldi sekin sekin shu narsalarni belgilab biz o'zimizga kerakli bo'lgan aksiyalarni chiqarib olishimiz mumkin технический holati ham balki muhimdir lekin bizaga hozir технический holati muhim emas va hop uh, bizaga nima kerak ho'p uh, mega kompaniyalar kerak deylik misol uchun mega mega kompaniyalar ya'ni bir necha milliard dollarga ega bo'lgan kompaniyalar hmm? misol uchun yerda apple chiqyapti hop o'sha uh, ko'pchilik biladigan adobe kompaniyalari emd kompyuter ishlatadigan odamlar bilishadi buni amazon kompaniyalari broadcom bank of america kosko chiqyapti mana shu mana top haqiqiy mustahkam bo'lgan kompaniyalar va bular nimaga mana bu yerda ellik foizdan yuqorii dedim ya'ni juda katta institutional ownership ya'ni inвесtisioнniy uh, fondlar banklar shular shu şu kompaniyalarga egalik qiladi va shu kompaniyalarni ellik foiz ulushi shu osha инвестиtцsионный fondlarda firmalarda kompaniyalarda ularni uh, portfelida turadi shuning uchun shuni belgiladim uh, ya'ni bizi uzoq muddatga investitsiya qilganimizdan keyin u narsa narxi tushib ketmasligi kerak iloji boricha sekin bo'lsa ham o'ssin mayli lekin iloji boricha tepaga qarab o'ssin shu narsani bilishligimiz kerak Xo'p, mana bu yerda sales grows past 5 years, ya'ni oxirgi 5 yilda e, savdolari o'sib e, kelayotgan kompaniyalarni topib berdiyapman va oxirgi 5 yilda o'sha o'sish sur'ati 5% dan yuqori bo'lsin desam 27% yetti foiz chiqardi ipsini ko'ramiz ipsini misol e, uchun keling 5% dan yuqori deymiz e, 22 ta qoldi yana ham e, buni sekin o'stirishimiz mumkin Yani, misol uchun buni o'n foiz qilishimiz mumkin yana yam kamayadi Yani buni ham 10 foiz qilamiz ya'ni bu degani bu kompaniyalarni savdolari o'sib o'sib boryapti yildan yilga yildan yilga o'sib boryapti shu narsalarni ko'rishimiz mumkin agar bu yerda halolligini tekshirganimizda kompaniyalar soni kamayib ketadigan bo'lsa shuni qisqartirishimiz mumkin ya'na besh foizga tushiradigan bo'lsak mana 17 yettitasi bor endi keling shu narsalarni portfel tuzganimizda qanaqa holatda bo'ladi va shuni beg testing qilib ko'ramiz portfolioni ham albatta beg testing qilsa bo'ladi shuni mana ko'ramiz hozir sizlar bilan mana biz veb saytga kirib oldik bu yerda mana boshlanish sanasini keling op bu yerda ikki ming yigirmanchi yil qilamiz va tugashini ikki ming yigirma uchinchi yil qilamiz boshlang'ich summani keling bu yerda yigirma ming dollar qilamiz ho'p kash flow bo'lmaydi deyarlik yoki contribute fixed amount hop keling oyiga oh, 200 dollardan investitsiya qilib borganimizda nima bo'lardi contribution frequently oyma oh, oy kontributsiya qilamiz rebalance yillik leverage type kerak emas reinves dividen ha dividendlarni ham qaytadan investitsiya qilib boramiz bu narsalarni ham chuqurlashmayman hop portfolio name hop bu narsani ham tashlab ketamiz benchmark yo'q kerak emas va keling mana bu yerda shunchaki hozir bu yerda halolligini tekshirib o'tirmaymiz asosan o'sha biz topgan kompaniyalarni tekshirib chiqamiz birma bir to'g'rog'i portfoliyo tuzib chiqamiz apple kompaniyasini yozamiz birinchisi apple kompaniyasi hop mana apple kompaniyasi chiqdi hop keyingisi adop kompaniyasi adop keyingisi amazon emd emd amd Uh, hop amazon kompaniyasi mana bu yerda uh, biz o'nta ssetni ya'ni aktivlarni kompaniya aksiyalarini qo'yib oldik va bu yerda mana portfolioda equal weight degani ya'ni uh, har bittasiga teng foizdan uh, ajratamiz portfoliyoni xohlasangiz qaysigadir o'zigiz xohlasangiz portfolio tuzadigan bo'lsangiz buni turlari uslublari ko'p uh, siz qanaqa sektorga asoslanib qilyapsizmi yoki ya, bo'lmasam agressiv qilyapsizmi boshqa holatda qilyapsizmi yani ana shuni e, siz foizlarni o'zgartirishingiz mumkin albatta investitsiya portfel tuzayotganda bu har bir odamni o'zini kelajakdagi rejalari riskiga qarab turib bo'ladi va biz bu yerda hammasini diversifikatsiya qilib turib tengnaniga qilib yubordik o'n foizdan qildik va bu yerda mana ko'proq qo'shishligimiz mumkin edi lekin o'nta qildik vaqtni cho'zib o'tirmaslik uchun birinchi portfoliyomiz ya'ni biz tuzganimiz ikkinchi portfolio mana bu yerda o'zi tayyor bor boshqa portfellar bilan solishtirib ko'rishligingiz uchun va bu yerda mana konservativ emas moderate emas gross portfolio bilan solishtirib ko'ramiz kelinglar hop uning uchun mana biz bu yerda gross portfolioni tanlaymiz tanladik mana bu yerda ham e, gross portfolioda mana bu yerda ko'rib turibsizlar ellik foizini tanlagan yigirma sakkiz o'n olti to'rt qilib tanlab chiqqan endi shu portfoliodi analiz qilamiz mana yani, ko'ramiz natijasi qanaqa bo'ladi ho'p endi bu yerda ko'rishimiz mumkin bizni birinchi portfolioimiz mana yani, shu holatda va birinchi portfoliomizni ko'rishimiz <coughs> mumkin uch yil mobaynida yigirma ming dollar investitsiya qilingan va final balans ya'ni ikki ming yigirma uchinchi yilni yilni oxirdagi balansi yetmish yetti ming yetmish sakkiz ming dollarni ko'rsatib turibdi ya'ni oddiygina biz qilgan o'sha portfelni ko'rib turibmizki uch yildagi bectestin holatidagi natijasi yetmish yetti ming to'qqiz yuz oltmish dollar ikkinchi portfolio mana bu portfolio mana bu portfolio va uni ko'radigan bo'lsak uni natijasi o'ttiz sakkiz ming dollar bo'lgan mana bizda o'sishlik surati qanaqa bo'lgan 40% foiz o'sgan qirq foiz o'sgan mana eng yomon yili yigirma yetti foizgacha tushgan yigirma yetti foizgacha tushgan va eng maksimal darajada tushgani maksimal darajada tushgani bizna portfelimizni o'ttiz uch foizgacha yo'qotganmiz eng maksimal darajada o'ttiz uch foizgacha mana bu ikkinchi portfoliyo esa yigirma uch foizgacha yo'qotgan mana bu yerda biz portfolioni solishtirilgan holatda ko'rishimiz mumkin grafik holatini mana ko'rib turishimiz mumkin qanaqa holatda bu o'sgan va mana tepada uni proporsiyasini ham ko'rishligimiz mumkin mana bizniki hammasiga teng bo'lingan diversifikatsiya qilib equa wey deb turib bunda bo'lsa mana ellik foizini bitta aktivga kiritgan asosan ya, yana boshqasini boshqa başka aktivlarga kiritgan ho'p mana bu yerda ham ko'rishimiz mumkin yildan yilga qanaqa bu foyda keltirganligi ho'p a, undan keyingisi mana tepada yana boshqa narsalar bor hop buni ko'rishligimiz mumkin mana pastda kompaniyalarni ko'rsatkichlari hamma narsa bu yerda mana sizga tayyor chiqarib beriladi metrikalarni ko'rishingiz mumkin mana bu yerda undan tashqari yilma yil bergan natijalarini ham ko'rishingiz mumkin mana bu yerda har bitta kompaniyani yilma yil bergan natijalarini ko'rsatib qo'ygan ikki ming yigirmanchi yil yigirma bir yigirma ikki yigirma uch m birinchi portfolio ikkinchi portfolio degan holatda ko'rsatib qo'ygan ho'p oyma oy kerak bo'lsa oyma oy qanaqa oy oy, natija bo'lganini ham ko'rishingiz mumkin mana shu portfolio backtesting bo'ladi shundan siz bemalol ko'rib olsagiz bo'ladi mana drow down ham ko'rishingiz mumkin drow downda mana yani, ko'rishimiz mumkinki bizni portfel ikki ming yigirma ikkinchi yil sentyabrda anchagina tushish bo'lgan lekin mana yana qaytib tikkalangan vaqtda bizni ikkinchi portfoliomizdan ham teparoqqa bemalol tikkalanib olgan ya'ni nolga bemalol chiqib olgan eng minusga tushgan vaqti uh, mana shu o'ttiz uch foizgacha tushgan ikki ming yigirma ikkinchi yilda endi hozir uh, aniq esimda yo'q lekin ikki ming yigirma ikkinchi yilda portfellar tushish holati yuzaga kelgan uh, mani agarda taxminim to'g'ri bo'ladigan bo'lsa ikki ming yigirma ikkinchi yilda uh, fond bozoriga uh, ta'sir bo'lgan inflyatsiyani holati bo'lgan va undan tashqari uh, xitoyda uy uh, bozorini qulashligi mumkin degan xabar tarqalgan chunki u yerdagi eng katta hozir nomi esimda yo'q o'sha şey, kompaniya inqiroz yuzasidan yüze, o'zini bankrot deb e'lon qilishi mumkin bo'lgan va o'sha şey, juda katta fond bozoriga o'sha şey, sentyabr vaqtlarida ta'sir qilgan edi endi aynan shu o'ttizinchi sentyabrmidi o'shanisi sal esimda yo'q shuning uchun ko'rib turishimiz mumkin mana o'sha şey, vaqtdan boshlab tushishni boshlagan <coughs> mana ko'rishimiz mumkin buni portfolioda birinchi portfoliyo ikkinchi portfoliyo uh, hop kvartallik qanaqa bo'lyapti oylik qanaqa bo'lyapti hamma hammasini ko'rishligimiz mumkin bemalol solishtirib mana essetlar mana ko'rishimiz mumkin eng yaxshi bo'lgan yili qanaqa bo'lgan aynan bitta apple aksiyamiz qanaqa darajada minusga tushgan shu narsalarni ko'rishimiz mumkin sharp ratio degan narsa bor shu narsani ham o'rganib chiqishinglarni maslahat beraman sizlarga chunki assetlarni o'rganayotganingizda uni ta'sirchanligi qanaqaligini shu sharp ratiodan bilib olsangiz bo'ladi mana shu holatda siz investitsiyada o'zizga yoqqan aksiyalarni ko'rib chiqishingiz mumkin va shu holatda siz portfel tuzishingiz mumkin hozir mana sizlarga ko'rsatganim mana bu yerda ko'rishimiz mumkin yiliga qirq foiz bu endi sal bo'lsadam agressivniroq bo'lgan portfel hisoblanadi endi agarda bunga ozgina itflr qo'shadigan bo'lsak moderat holatiga keltirib ki olishimiz mumkin va o'rtacha o'ttiz foizga chiqarib olishimiz mumkin va sizlar bilan boshida ko'rib o'tgan grafikamizda biz o'n yetti foiz hisoblagan edik agarda yiliga o'rtacha yigirma yigirma besh foizdan o'n yil davomida qiladigan bo'lsak ham bu anchagina yaxshi natijalarga olib kelishi mumkin bu nafaqat faqatgina amerika fond bozorida bo'lishligi shart emas balki bu o'zbekiston fond bozorida ham bo'lishligi mumkin va o'zbekiston fond bozorida bo'lishlik potensial ehtimoli yuqoriroq sababi bu bozorga aktivlik kiryapti kim birinchi kirib olsa odatda bilasizlar biznesda ham boshqa narsada ham birinchi kirib olganda xalq tilida aytganda ketmoni uchadi o'zi tursa ham ya'ni siz shunchaki kirib shu investitsiya qilib qo'ysangiz ham sizni portfelingiz o'zi ko'tarilib boraveradi qiymati balki o'zbekistonda hali shu um, paytgacha ko'rmagan natijalarni ko'rishimiz mumkin qirq foiz undan yuqori bo'lishligi ham mumkin portfellarimiz kerak bo'lsa yuz foiz o'sishli ehtimoli ham kuzat taxmin qilinyapti shu sababdan albatta o'zbekiston fond bozori bo'yicha ham ishlashl silarga aytib o'taman lekin mana amerika fond bozori bo'yicha ham qanday qilishlirni ko'rsatib o'tdim hop keyingi sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan narsam bu interaktiv brokersda agarda sizlarda shotinglar bo'ladigan bo'lsa mana shunday biror bir aksiyani yozib olishingiz mumkin mana emd deb yozdim va pastda mana o'ng tarafda eng pastiga tushadigan şey, bo'lsak fundamentals degan joyi bor mana shu joyga kiramiz kiradigan bo'lsak mana shu aksiyani fundamental tarafdan bizga statistik bo'ladimi analizlar bo'ladimi hamma narsasini shu yerda tayyor ko'rsatib beradi ho'p mana bu yerda aretingga kiradigan bo'lsak mana bu, bu yerda sizlar pulli bo'lgan veb saytlarda pulli bo'lgan platformalarda analitikasini tekinga olishliginglar mumkin Morningstar starni bu aksiyaga berayotgan bahosi analizi qanaqa tip ti sentimenti yoki bo'lsa ham tip bo'lmasam o'sha şey, ratingini ko'rishingiz mumkin qanaqa narxga ko'tariladi deyapti va nechi baho bergan har bitta analitik mana bu yerda ko'rishingiz mumkin va qaysi kompaniyani analitikaligini ham ko'rishingiz mumkin hammasi mana shu ma'lumotlar tekinga lekin mana shu veb saytlarni o'zingiz kirib ko'radigan bo'lsangiz bularda yillik to'lovlari bor bular to'rt yuz dollar besh yuz dollarlab sizdan o'sha to'lovni oladi lekin interaktiv brokersda oddiygina shotingiz bo'lsa kerak bo'lsa shotingiz ichida pulingiz bo'lmasa ham sizga bu narsani tekinga ochib ko'rsatadi mana bemalol siz ko'rishligingiz mumkin bo'ladi mana hamma ma'lumotlarni shu yerdan qidirngiz mumkin eng soddalari o'sha aytib o'tganimdek analist reytingni ko'radigan bo'lsangiz bemalol ko'rib olishingiz mumkin ho'p mana bu yerda ko'radigan bo'lsangiz o'sha reytinglarni qanaqa narxga chiqishi mumkin ya'ni siz o'ylayotgan kompaniya aksiyasi haqiqatda siz o'ylaganda yaxshimi va boshqa analitiklarni fikrini ko'rasiz va o'shanga qarab turib oddiygina investitsion portfel tuzayotganingizda ya'ni murakkab har bittasini moliyaviy hujjatiga kirib yoki bo'lmasam uni oxirgi o'n yildagi yoki besh yildagi savdolarini dokumentatsiyasini o'qib chiqmasdan ham oddiy holatda portfellarni tuzib borsangiz bo'ladi lekin portfel tuzganingizdan keyin har kuni qaramasangiz ham lekin qanchadir muddatda hech bo'lmasa oyda bir marta portfelingizni kuzatib turishingiz va uni balansirovka qilib turishingiz kerak bo'ladi bu albatta sizga educational ya'ni uh, bilim tarafdan qanday qilishlik tarafdan berildi albatta siz investitsion portfelingizni yurgizishingizdan oldin unga investitsiya qilib bu narsalarni portfolio menejment qilishingizdan oldin albatta mutaxassis bilan maslahatlashing va uni fikrlarini maslahatlarini olgan holatda keyin qilishlikni aytaman e, o'zizdan o'zingiz hamma pulingizni tikib yubormang sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan aytmoqchi bo'lgan narsalari shular edi savollaringlar bo'lsa albatta kommentariyada qoldiringlar albatta ularga ham javob berishlikka harakat qilamiz sizlar bilan keyingi videoda ko'rishguncha amerika aksiya birjasida investitsiya va treyding qilishni bizning kitobdan o'rganing investitsiya va tredingda million daromad bu zamonaviy soha va birjaning fundamental hamda nazariy bilimlarini ushbu kitob orqali o'rganing hamda investitsiya qilishni boshlang kitobda hatto amaliy video darsliklar ham mavjud kitob ichidagi qr kodni skanerlang va videolarni tomosha qiling kitobni uzo market orqali yoki ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qilish orqali xarid qiling